xalajinlik ochudik. Bir mashinasi turgan ekan-da. Chunki gazli tigida ko'pchilik bilsa kerak, o'sha payt BMW'da knopka bo'lardi. O'sha knopkagacha yetsangiz, mashina ketayotgan joyda yana bir bor siltinib oldinga qarab surardi. Ya'ni o'shanga biz ishqivoz bo'lardik. Mana shu hozir ro'za payt. Aynan mag'firat kunlari. Aynan mag'firat kunlari. Mana shu odamni tabassumi bizani ichimizdan yishib boshladi. Mash qutini hadiya qilib berib yubordilar deb. Mash qutini. Undan ko'ra o'sha aytganimdan sizga har kuni shapol ochib urib, yer bilan yakson qilgan osonroq bo'lar ekan. 20 ming dollar berib ham qo'ynini sindirib qo'ygan inson. Shunaqa yengil tortdim. Hayotimda bunaqa yengil tortmagandim. Mana shu ustimdan tonna tonna narsalar tushib ketgandek bo'ldi.